Narxini Har xil. Qurbonlar hayitidagi oldingi narxni qaytaramiz orqaga. Xudo xohlasa. Ko'pchilik Xudo xohlasa. haligi obunachilarni bilishsa kerak, xudo xohlasa. Ey, 2 million 200 mingga da qo'yib beraman. Qo'yib berasiz. Sakkizasiga ham o'xshab ketar ekan. Mashalloh. Tug'ay deb turgan Xudo xohlasa. Tayyor. Ha, tayyor. Kelib birinchi olgan odam ulguydi, undan keyin yo'q. Yungiliydi. Bitta o'zi haligi, ha. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xohlasa nima deydi? Shoshilib 2 million 700 mingdan emas, 2 million 650 ming so'mdan 16 ta tanlab, dastlabkasi meni bo'ynimda. Yetib boryapti. Xursandmisiz? Mana akalar, xudo xohlasa baraka bo'lgan joyidan bo'lsin degan akalarimizga xudo xohlasa mana. Baraka bo'lgan joyidan. Andijonlik akalarimiz kelib, o'zlari kelib ko'rib tanlab olishdi. Xudo xohlasa hozir necha puldan baraka bo'lganlarni hammasini bilamiz. Hay jonivor chiqarib olinglarchi. Voy sekin. Sekin sekin. Hay jonivorlar. Ha. Qayerga ketaveradimi hammasi yo ketmaydimi? Tagida ketaveradi. Mana. Ular trenddagi o'ynadi. Boburjon bular qayerga ketyapti? Obunachilar, Andijonni qaytiga qo'shaga Shahronga. Necha puldan baraka bo'ldi? Ko'zlar. Necha puldan oldingiz tog'a? 2 million 650 dan kelib tanlab oldingiz. Yaxshi ekanmi axir? Tavsiya qilasizmi? Andijonda ko'pda biz obunachilarimiz, tanishlaringizdan bo'lsa kerak baribir. Ham yo'lda qilib kelishtirib berdim, to'g'rimi? Bo'ldi, bir baraka aqib qo'ygan bo'lmasam, bo'ldi, gap yo'q. Xudo xohlasa agar mana shu shopir ham yo'lga chiqib ketdi. Sizlar ham bemalol kelib tanlayverasizlar. Xudo xohlasa. Soni ko'p. Oxirigacha ko'rib turishsin, xudo xohlasa. Ko'rib tursa ma'lumotlarni beramiz. Bo'ldi gap. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azam jominga Boburjonni qo'rasidan chiqaring. Yeb ichishini ko'rsatib chiqaring degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar xudo xohlasa videoda yangilar obuna bo'lib, like tirs bosib tursangiz akalar xudo xohlasa suyali katta nima deydi? Qisir sovuqlar yetib kelgan. Akalar xudo xohlasa nima deydi? Videoni oxirigacha ko'ring, o'ta tiniq boshqacha video bo'ladi deydi. Akalar xudo xohlasa hafta kuniga bugun payshanba 2025-yil 19-iyun. Akalar xudo xohlasa o'sha gap videoni oxirigacha ko'ring. Boburjondan chiroyli qilib bor ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Bo'lmasam o'sha Boburjonni o'zlari. Boburjon, Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Azzamboy charchamasdan. Ey, narxlarni Yaxshimi? orqaga qaytarayin deb YouTube'ga chiqaman deb yana dod deyapman Azzamboy. Xudo xohlasa yangilardan yana olib keldik Azzamboy. Ammo ja ko'p emas. Ko'p emas. 140 ta 150 ta qo'ygan xolos. Hop, 2 million 200 ming so'mdan hop. Azzamboy. Qisir sovliq bolada ajragan qisir sovliq. Bo'g'ozi ham bor 2 million dedingiz 200 Boburjon? Bo'g'ozi ham bor, ammo bo'g'ozi bir dona xolos. Bo'g'ozi ham bor. Ha, Ha. padarka buni ham narxini o'zgartirmay beraman. O'zgartirmasdan. Ammo ulgurgi odamga. Ha. Ulgurgi odamga. Ha, asosan qisir sovliq Azzamboy. Hop. Narxlarni orqaga qaytaramiz. Nima dedingiz? Ammo To'g'ri. lekin kommentariyaga otangga rahmat Boburjon. Ey, gaziga bos deb Azzamboy like-ni bosib tars deydi. Chiqib deb turishsa sizga. Ha, energetik deydi. Energetik Energiya deydi-yu, berib ha. tursa Azzamboy narxini qaytaraman orqaga. Xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib turishadi, qo'ylarni ko'rsatadi. Andijonga 16 ta sotildi. Ha, Andijonga O'sha boshida. 16 ta chiqardi. Ko'rishdi, 16 xudo xohlasa. Ha, Hop. chiqarib xudo xohlasa hozir olib keldi o'zi. Odam bilasiz, bizni qo'ydi. Paylab Tez turadi, ha. Tez bayda. Adolat qaylab qilib turishadi. Turishgan Azzamboy kelib tanlab olib ketishdi. Yana xudo xohlasa narxini orqaga qaytarib. Mana akalar. qo'lida qilib beramiz. Mashalloh. Hammasini bunday e'tibor bering. Ammo Hammasi suyagi zo'r. suyali variantdan Qo'ylar so'ragan og'rig'i, akalarimizga, suyagi zo'r, mashalloh. Qizil hisori qo'ylar. Qachon yetib keldi Boburjon bular? 1 soat 40 minut bo'ldi. 1 soat atrofida bo'libdi akalar. Mana qarang, qo'ylar sal charchoqga o'xshayapti. Mana hammasini suyagiga e'tibor bering. Mashalloh. Yeb ichini qarang Azzamboy. Yeb ichishi o'ta xo'rak, kambayin variantdan so'ragan akalarimiz xudo xohlasa. Boburjon mana shular bo'ylar ne chiqadi? Bir shu ko'pchilik bo'ylarni aytib ketding deyishdida. 75-80 sm chiqadi. 75-80 atrofida. 3 ta 4 tadan tuqqan qo'ylar. Eng ko'pi 4 taga tuqqan. Eng ko'pi 4 taga tuqqan. Ber. Yemga tayyor. Ha, yemga tayyor. Yemga tayyor akalar xudo xohlasa. Boburjon bo'g'oz yeyotganingiz qaysi edi? Mana shu bo'g'oz yeyotganingizga ham. Mana. Aziz, Mana, mana. Tashaver. Mana shu nah bo'g'oz deyishyapti, mana. O'sha qo'ydi. Mana akalar. Ash qo'y, Mashalloh. qo'y deb turgan qo'y. Mana shu qo'y bo'g'oz, hop. Asoslanib aytyapsan desangiz, Azzamboy bu uyni qo'y, aydab. Kallani menga ko'rsatchi, kallani ko'rsatchi. Mana. Mashalloh. Mana akalar qonuni qarang. Bo'g'oz, xudo xohlasa, ishqibozlariga akalar sotiladi. Bo'g'oz, xudo xohlasa, mana qarang qon ikki aloqa chiqadi. Siz o'ylagan narxlar yo'q, xudo xohlasa. Oldingi eski narxlar qaytdi dedik, mana qarang, mashalloh. Suyagini qarang, Azizamboy. Hammasi yiltir variantdan so'ragan akalarimiz, xudo xolasa. Boburjon, bosh qo'rada necha bosh dedingiz? 140 ta dedingizmi? 140 ta, 150 ta qo'y. Atrofida bor. Xudo xolasa. Kechga bular ham tugaydi, yana yangi keladi, xudo xolasa. Ha, yana bular tugatib, yangilardan olib kelamiz, qo'ralar yana g'ullab qolyapti. Сразу YouTube'ga chiqadi Boburjon bugun. Xudo xolasa. Xudo xolasa yangilardan yana chiqamiz. Yetib keladigan variantlar. Bo'ylari ne chiqishi mumkin, Boburjon, mana shularni? Bular, Azizamboy, 75 80 sm. 75-80 atrofida. Bemalol. Bemalol. Bemalol akalar, 75-80 atrofida, xudo xolasa. Boburjon, bir ikkita, uchta olishayotgan obunachilarimizga ham dastlabki qilib beryapsiz. Bir donaga ham доставка qilib beramiz. Men ko'p ko'r endi buni video qilmadik. Narxini O'zlari kelib, men bitta olishdi, ikkita olishganlar ham доставка qilib yetkazib beryapsiz. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham qurbi yetganiga, Azizamboy. Qurib yetganiga. Ha, kim nechta olsa, narxini ham o'zgartirmaymiz, kelib tanlab olishadi, доставка qaydan kelishgan bo'lsa qilib beraman. Berasiz. Har yerga бесплатно. O'zbekiston bo'ylab O'zbekistonda любой yerdan kelgan yerga kelishgan bo'lsa bo'ldi. Kelib kelishgan bo'lsa bo'ldi. Qo'rani sharti shu. Qo'ram sharti shuki, qo'ramga kelishadi, ko'zlari bilan ko'rib, tanlab yoqqanini olishadi, ajratishsa ko'zlarini oldida lavo. Nima sababdan? Boburjon, Narxi kelib boshqa. ko'rib taliqlayapsiz. Endi baribir ko'z bilan Azizamboy, ko'z bilan ko'rgan boshqa-da, masalan, telefoningizda katta ko'rinadi, kichkina ko'rinadi. Mana ancha juda ko'p obunachilarimiz biladi. Juda ko'p obunachilar bilmasa ham, masalan, ko'pchilik menikka bo'lmasa ham boshqa yerlarga ham qo'ylarga keladi, telefonda katta ko'rinadi. Ko'z bilan ko'rib olsa, yeb ichishiga javob. Tanlab olishadi Ha, uni ustiga. Qo'yimga, Azizamboy, ishonaman-da, yeb ichishi, sog'lig'i, narx tomoniga ham bekorga оптом emas. Hop. Shuning uchun ishonaman qo'yimga, chaqirib ko'rmasa qo'y sotilmaydi. Boburjon, tanlab olishsa 100 ming, 200 ming qo'shiladigan joyi bormi yo'qmi? Yo'q, Tanlab 1000 olishsa. so'm qo'shilmaydi. 1000 so'm Aytilgan narxdan qo'shilmaydi. qo'shib Yo'q. olinmaydi. Narxini aytaman, bitta olsa ham, mingta olsa ham 1000 so'm o'zgarlamaydi. 1000 so'm Доставка o'zgarlamaydi. pulini ham berishmaydi, бесплатный. Бесплатный. Ha. Qo'y qancha narxi bo'lsa, xuddi ana shunchaga olib borib O'sha tashlab. qurbonliqdan oldingi narxlar shayda, xudo xolasa. Hech o'zgarmagan. Oldi, ha, oldin qanchadan chiqardik, to'g'rimi? Bilasiz. 2 700, 2 800, 2 600 chiqadi. 10 ta qo'yim bor, bolada ajragan, qisir sog'liq 2 200 mingdan. Bosamiz gaziga. Endi bitta Bo'g'ozni o'zini olaman desa necha pulga berasiz? 2 million. Qanchaga? Narxini aytmadim hali. Aytay. Yo, endi bo'g'ozni o'zini, masalan. Endi bir xil ishqibozlar bo'ladi-yu. Shu qo'ylar ishda ketaveradi. Bir xil ketadi. Qisirda narxida ketadi. Qisirda narxida ketadi. Bo'ldi gap, akalar, mana o'sha gap. Like-ni bosing, ey, shu gaplarga ham bittadan like-ni bosib, kommentariyada otangga rahmat deb tursangiz, akalar, xudo xolasa, nima deydi? Shu bo'g'ozni ham qisirda narxida beraman deyaptilar. Mana qarang, qo'ralar, qo'ylar to'la sig'may yotgan variantdan so'ragan akalarimizga gruppalarga поделиться qilib tarqatib qo'ying. Siz tufayli qo'ylik bo'lib qolishadi-da, akalar, xudo xolasa. Qarang, mashalloh. Boburjon, ashtan bitta yurgizgani, bir yurgani o'tkazib ko'rsatalaymi? Agar ular qo'llangan Ha, endi tashlab yuboringlar, shu bir yurganini ko'raylikchi. Mana akalar, xudo xolasa, nima deydi? Boburjon nimaga arzon chiqaryapti degan akalarimiz birinchi qo'l, akalar, xudo xolasa bemalol kelib, tanlab ko'rasiz, ko'p obunachilarimiz bilishadi, akalar. Ashton bitta yurganini o'tkazaylikchi emasam? Ha. Mana akalar, xudo xolasa, nima deydi? Nimaga arzon degan akalarimiz, xudo xolasa sog'lom, eng asosiysi. Kelgan obunachilarimiz bilishadi, akalar. Nima deydi? Kelib, ko'rib, tanlab olsangiz, siz tufayli, xudo xolasa qo'yni ham zo'rlab, o'ng qara. Mashalloh. O'sha gap, like bosing, obuna bo'lib turing, xudo xolasa mana bunaqa arzon qo'ylar shu kanalda chiqaveradi. Bemalol. Donama don. Mana dona bitta-bitta o'tkazaylik, suyagini qarang, akalar. Suyali variantdan so'ragan akalarimizga, mashalloh. Mo'ng qarang, akalar, xudo xolasa qo'ylarga hammasiga e'tibor bering. Hammasi suyakchan variantlar. Qo'y, xudo xolasa, nima deydi? Arzon, eng qo'zin narxida desa ham bo'laveradi. Bitta sen yem yo'nalishida. Endi bag'ga o'ting, azizam. Endi baq o'taylik, ham bo'ldi mana. Mana akalar, xudo xolasa. Mana qarang, akalar, mashalloh. Keyin narxini aytib beraman, azizamboy. Qo'y narx, qo'zi narxida, akalar, xudo xolasa. Mana. Suyagini qarang, akalar. Filga o'xshaydi, ya Boburjon, katta suyagi, qarang. Suyagi katta. Oriqroq. Bola boqqanda bo'ladi, to'g'rimi? Bola boqqan. Bolada yangi Shuning uchun sal og'riqroq, akalar. bolani qo'ylari. Yardan osiga hammasi. Bola boqqan, shuning uchun sal og'riqroq variantdan so'ragan akalarimizga, mashalloh. Mana. Qo'ylar lekin hamma qarang, to'ldi pashti. Buni qarang. Mashalloh. Boburjon, endi o'tkazib yuboraylikmi endi? Bay to'lib ketdi hozir bay. Mana. Mashalloh. O, kelinglar, assalomu alaykum. Azzamboy. O Boburjon. Yana o'rtada uzilish bo'ldi ozgina. Ha, pauza deydi-yu. Hop. Pauza qildik. Yana 10 ta qo'yimiz. Ha, uy qayda edi? Andijonga ketdi. Andijondan. Sizlardan ma'lumot olasiz. Andijonni qayerda? Andijonni o'ziga shahar Andijon shahariga Andijon ekan, shahardan. 10 tasi ketdi. Uni bo'g'oz qo'yimiz ham aka sizga o'tdi. Olganga sotganga Alloh barakani bersin. 2 million 700 ming so'mdan dastlabkisi kimni bo'yniga bo'ldi? O'zimga. Olib borib tashlab berar. Tanlab oldingiz, to'g'rimi? Alishganimiz yo'q. 15 ga oldin ham nechta tag ketgan ekanlar sizdan? 20 ta olib ketdi. 20 ta tag ketgan ekanlar. Foyda qilyapsizmi? Yaxshimi? Shuning uchun kelayotgansizlar, to'g'rimi aka? Xudo xolasa. Senga Alloh barakani bersin. Bo'ldi, gap yo'q. Andijondan tanishlar bo'lsa like bosib qo'ysin. Like bosib, ha, kommentariyani gumbillatamiz. Bo'ldi. Yeyapsiz-da. Baqilyapti, xudo xolasa yaxshi o'zgaradi. Bu qo'y nima deydi? Yaxshi o'zgaradi, boladan ajralib qo'y, yaxshi o'zgaraveradi. 2 million 700 ming so'mdan shu 10 tasi ketdi, shu bo'g'oz ham ketdi. Bo'ldi, bo'g'oz ham ketdi. Xudo xolasa. Endi Azam bu yana bitta pauza qilib qolasiz, bular shopir yuzlab jo'natib, keyin Bo'ldi, gap yo'q, tamom. Akalar, xudo xolasa o'sha sotilgan joyidan ham nima deydi, ko'rsatib ketyapmiz-da akalar. Xudo xolasa bemalol sizlar ham kelib ko'rib, mana tanlab olaverasizlar. Azam boy Oh. o'rtada ozgina pauza bo'lib qoldi. Hop, 16 ta 10 ta, 2 ta qo'y sotdik. Ha. To'g'rimi? Videoni boshladik. shu video boshlashimizda. Ha. Endi xudo xolasa Azam boy bu yerda 100 ta atrofda qo'yimiz bor-da. Hop, Qoldi. Ha. Narxiga keladi-g'a. hop, Mavzu ham aqabaqa o'zgarib ketdi. o'zgarib ketdi o'ta. Nima deyotganimni bilmayman. Mana yana odamlar bor-da, mehmonlar bor. Hop, Tez-tez videoni yakunlasak, ularni ham ishini bitirib, xudo xolasa qo'y serob. hop. Narxiga keldimi? Narx eng o'shali qiziqqan obunachilarimiz. 2 million 700 ming so'mdan eski narx. Hop. Kelib tanlab olib ketishaveradi. Dastavkasi Eski narx 2 million 600 edi, Boburjon. 2 million 700 ming so'm ham bordi. 2 million 600 2 million 700, 2 million 600. 2 million 600 dan qo'yaveraylik. O'ptim bu kishi kelib. 2 million 600 mingdan azam bu unda kam bo'lib qolmaydimi? Yo, kam bo'lmaydi, ey. Qo'l tashangda 650 dan bo'lsa azam boy. 600 dan Boburjon. Qiziqqan obunachilar, siz muxlislaringiz ko'p, siz yengil, o'ylanmasdan. 2 million 600 mingdan kelib tanlab olib ketishaveradi. Joni sog' bo'lsa akalar, mana xudo xolasa Ulgurdi. ulgurgan bemalol akalar kelib mana yana xaridorlar kelishdi. Bemalol akalar kelib tanlab olaverasizlar. Bemalol xudo xolasa. Mayli, shoshiling deydi-yu. Bo'ldi, gap akalar, xudo xolasa o'sha gap. O, Boburjon. Yana xaridorlar kelishyapti. Xudo xolasa akalar mana. Mana. Hop. Narx, bular narx aytamizmi 2 endi? million 600 da ularni kelib tanlab olib ketishaveradi. Hop, nargiladi. Turg'izg'in. Mana yerda ham 2 4 6 8 O, tovuqlar yotishini qarang akalar, mana tovuqlar ham yotaver ekan mayda. 8 ta ekan bu. 8 bosh. 2 million 200 ming so'mdan 8 tasini olsa, libo joyga dastavkasi bilan olib borib beraman. Yeb ichish zo'r. Nechi puldan dedingiz? 2 million 200 dan. Sakkiztasi. Qisir sovliq. 8 Bo'ldi, gap yo'q. Bugunga shular. Sakkizitasini olib borib beramiz. Bugunga shular. Videoni oxirigacha ko'rgan barcha-barchaga rahmat. Qo'llab-quvvatlayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Bo'ldi, Sog' sizga ham bo'lasizlar, omad, salomat tamom. bo'lasizlar.